بسم الله الرحمن الرحيم. خاف يخاف فيلدان. أمر فيل خاف كلادة ما ناس قرق. أصل ده بنا مخاطب صيغة سدان أجمز تخاف دان بنا برينش قلادين إشمز oxirini sukunli qilamiz. Ikkita sukun jam bo'ldi, alifni tushirib yuboramiz. Va harfi muzoriya tasini tushirib yuboramiz. Xof qoladi. Tushlanishi xof. Xof. خافو خافی بندیم یا بگن لگه اچون الیف جایده تراده خافه خاف نه امر غائب قرقل degan ma'noda tushlanishi liya xof liya xofa liya xofu lita xof lita xofa liya xofna li axof li naxof majhuli li yuxof qo'rqilsin degan ma'noda 14 sig'ada tushlanadi. Tushlanishi liyuxof, liyuxofa, liyuxofu, lituxof, lituxofa, liyuxofna, lituxof, lituxofa, lituxofu, lituxofi, lituxofa, lituxofna. لأخف لنخف أمر صيغة لرى تجادل